Sizi tushunib turibman ustoz. Lekin qo'l qovushtirib o'tirish bilan ish bitmaydi. Militsiyada tanishim bor. Ulardan yordam so'raymiz. Opam bilan Akmaljon qayerda? Ahvollari yaxshimi? Ochmi, to'qmi? Menga qara. Maftuna Akmaljonni uydan olib qochib ketgan bo'lmasin tag'in. Ammo doktor bo'lish kerak ekanda. Kasallarni soatlab kutishga majbur qilishadi. Xohlasa qabul qiladi, xohlamasa yo'q. Soatlab sarg'ayib kutib o'tirishing kerak. To'g'ri, aytdim, lekin Maftuna pamga ham do'qurgansan. Xo'jayini jahli chiqsa, yomon bo'lishini aytgansan, dag'dag'a qilgansan. Men opangizga dag'dag'a qilganim yo'q. Rustam. İyi. Qayoqqa ketdi bu yaramas? Mashinani eshigini ham ochiq qoldiribdi. Siz ham eshitdingizmi? Sovuq gap tez tarqaladi. Qani, bir boshdan gapiringchi. Nimani gapirishim kerak? Do'konda qancha kamomat borligidan boshlang. Assalomu alaykum, akajon. Ha, Zulfiya. Kirsam maylimi? Kiraver. O'tir. Ilohim, tinchlik, xotirjamlikimiz bersin. Allohu akbar. Eshiklaringiz ochiq turibdi. Yaxshimisiz, aka? Hasratingizga sherikman. Sen kimdan eshitding? Eshitdim-da, aka. Eshitdim-u, uyda o'tira olmadim. Akam sho'rlik uyda ezilib o'tirgandir, dalda bo'lay deb keldim. Nimani eshitding? Odamlar nima deyishyapti? Keliniz nevarangizni olib qochib ketganini gapirishyapti. Nima? Faqat shumi? Boshqa yana nimadir bormi, aka? Yana nima bo'lish kerak? Aka, men sizga begona emasman. Sizni barmog'ingizga tikan kirsa jonim og'riydi, aka. Menga hammasini bir boshdan gapirib bering. Yuragingiz ozgina bo'lsa ham yengil tortadi. Shunda keliningiz uydan qochib ketdimi? Qayoqdan olding bu gapni? Hamma shunaqa deyapti-ku. Qochib ketdi deyishyapti. Uydan ko'p pulni olib qochib ketibdimi? Kenayimdan qolgan tilla taqinchoqlar joyidami ishqilib? Zulfiya! Qayerdan topding bu gaplarni? Qizlaringizga ishonmaysizmi, oyi? Ishonaman. Lekin sizlar menga yolg'on gapiryapsizlar. Men onaman. Onani ko'ngli sezadi. Ko'nglim g'ash bo'lam. Maftuna opam rostdan ham do'konda telefonini unutib qoldiribdi. Boya birovni telefonidan menga qo'ng'iroq qilibdi. Oyimga ayt, xavotir olmasinlar, 2-3 kunda qaytaman dedi. Rostdan qo'ng'iroq qildimi? Sizga yolg'on gapiraman, oyi. Gaping rost bo'lsa, ana shu raqamga qo'ng'iroq qilasan.
Meni opang bilan gaplashtirasan. Xo'p. Zubayda? Zumrad qo'ng'iroq qilyapti. Oling, javob bering. Demak, oyim opamni siquvga olishni boshlayapti. Ko'taring. Meni Rana opa tanib qolsalar-chi? Tanimaydilar. Bir marta ham gaplashmagansiz-u? Alo? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bu? Bezovta qilganim uchun uzr. Yarim soatcha oldin Maftun opam shu raqamdan qo'ng'iroq qilgandi. Opamni chaqirib bera olmaysizmi? Voy, Maftunaxonmi? Ha. Voy, men uyimga kelib qo'ygandim-da, singlim. Ha, oyim gaplashmoqchi edilar. Maftun opam bilan qanday bog'lansak bo'ladi? Bilmadim. Men ertaga kechki smenaga ishga tushaman. Fabrikaga borganimdan keyin qo'ng'iroq qilganingizni aytaman. Xo'p, rahmat opa. Xo'p, mayli. Endi ishondingizmi, oyi? Opa, nega oyimga yolg'on gapirdingiz? Men yolg'on gapirganim yo'q. Nilufar opa bilan gaplashdingiz-ku hozir. Ovozdan tanidim hammasini. To'g'ri, ovoz o'xshar ekan. Lekin bu Nilufar opa degan emas-u, Zebo? Opa, nega jahlingiz chiqyapti aka? Men odamlardan eshitganimni aytyapman. Yolg'on. Meni uyimda yuz bergan voqeadan qo'ni-qo'shnilarimga ham xabar yo'q. Keliningiz nevarangizni olib qochib ketgani rost-ku. O'chir ovozingni. Nega uyimga kelding? Yaramga tuz sepish uchunmi? Yo ustimdan kulish uchun keldingmi? Aka, men sizdan, nevarangizdan xavotir olganim uchun keldim. Yana yolg'on gapiryapsan-a? Sen hech qachon meni o'ylab qayg'urmagansan. Yuragingda alaming bor. O'sha alam seni meni uyimga boshlab kelgan. Adashyapsiz, aka? Ezilib ado bo'lganimni ko'rsang, ko'ngling joyiga tushadi sen. G'aflatda qolganimni eshitib uyingda o'tira olmay yugurib kelgansan. Xovring bosildimi? Men sizga yomonlik tilamayman, aka. Har holda jigarimsiz, akamsiz. Meni senday singlim yo'q. Yo'qol ko'zimdan. Aka, ahvolingizni tushunib turibman. Yo'qol dedim senga. Zulfiya, iltimos. Hali qo'y meni, ket. Bilasizmi, aka? Buni qaytar dunyo deyishadi. Bizni xo'rlaganingiz uchun Xudoni o'zi sizni jazolayapti. Yo'qol dedim senga. Thank you.
Mahliyo? Mahliyo? Assalomu alaykum istaka. Va alaykum assalom. Yangilik bormi? Yo'q. Tushunarli. Shokram aka bilan gaplashib olishim kerak. Menda ularning raqamlari bor edi. Yo'q, yo'q. 100 ming gaplashishim kerak. Unda Shokram akani uyiga borishimiz kerak. Unda sizni men mashinada kutib turaman. Kiyimlaringizni almashtirib chiqing. Xo'p. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'llaringni yuvib kel. Ovqatlanamiz. Ovqat qildingizmi? Hech ham ovqat qilmasdingiz. Tinchlikmi? Tinchlik. O'ylab qarasam, biror marta ovqat qilib bermabman. Foydam ham tegmayapti. Oshanga ota bola ovqatlanib, bir gaplashib o'tiramizmi deb ovqat qildim. Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Kecha ertaga analiz javoblari chiqadi degandingiz. Nima bo'ldi? Analiz javoblari chiqdi. Hammasi yaxshi. Xavotirlanadigan joyi yo'q. O'sha kuni yoqmaydigan narsa yeb qo'ygan ekanman. Hozir yaxshiman, kecha ham yaxshi edim. Doktor dori yozib berdimi? Yo'q, dori shart emas ekan. Mana bugun ham yaxshiman, kecha ham yaxshi edim. Hammasi yaxshi, Qudrat. Bor, kiyimlaringni almashtirib chiq. Birgalashib ovqatlanamiz. Boraqo. Xo'p, hozir chiqaman. Sen kimsan o'zi? Ha? O'g'irlangan odamlarni qutqaruvchi zo'r ishqvarmisan? Yo'q. Sen hech kimsan. Men Maftun opa bilan nevarangizga yordam bermoqchiman xolos. Iltimos, Shokram aka. Yo'q dedim. Bu meni oilamga tegishli muammo. Meni o'zimga tegishli muammo. Senlar aralashmalaring. Shokram aka. Mahliyo, iltimos, meni tinch qo'yinglar, ketinglar. Meni mashinada kutib tur. Hozir chiqaman. Sizchi? Hozir chiqaman. Sen nega turibsan? Ketdim-ku senga. Men ketsam, muammoga yechim topiladimi? Bilaman. Hozir siz keliningiz bilan nevarangizni o'ylab qo'rqayapsiz. Hozir ular pul so'rashsa pul, jon so'rashsa jon berishga tayyorsiz. Ketasanmi, yo'qmi? Odam o'g'irlari duch kelgan odamni o'g'irlab ketishmaydi. Ular avval ma'lumot to'plashadi, o'rganishadi, izlanishadi. So'raganlarni bersangiz, keliningiz bilan nevarangizni shunchaki qo'yib yuborishadi deb o'ylaysizmi? Qattiq yanglishasiz. Odatda ular guvohlarni tirik qoldirishmaydi. Shokram aka, o'limdan boshqa hamma narsaning imkoni bor. Keling,
Yaqinlaringizni qutqarish uchun yo'l topaylik. Qani o'sha yo'l, bolam? Qani? Shokir amaki. Siz avval meni 1-2 savollarimga javob bering. Undan keyin o'ylab ko'ramiz. Xo'pmi? Qudrat. Ishlaring yaxshimi, o'g'lim? Yaxshi. Aytgancha. Ish joyimni o'zgartirdim. Ertadan boshlab yangi klinikada ish boshlayman. Yangi ishxonang oldingisidan yaxshimi? Har tomonlama yaxshi. Eng zamonaviy tibbiyot uskunalari bilan jihozlangan. Chetellik hamkasblarimiz bilan hamkorlik qilish imkoniyati bor. Sen uchun xursandman. Rahmat. Onang rahmatli. O'lmasam Qudrat jonimni doktor qilaman deb niyat qilgandi. Shu kunlarga yeta olmadi. Joylari jannatdan bo'lsin. Dada. Xo'p desiz, ertaga yangi klinikamizga birga boramiz. Qayta tekshiruvdan o'tasiz. Rahmat, bolam. Lekin keragi yo'q. Senga ko'p azob berdim. Iloji bo'lsa günahkor otangni kechir. Dada, bunaqa demang. Menga sizning sog'lig'ingiz kerak. O'g'il bo'lib sizni davolay olmasam, sizga qara olmasam, yordam bera olmasam, qanaqa o'g'il bo'ldim? Men sizning o'g'lingizman. Menda hech narsani yashirmang. To'g'risini ayting. Nega sendan yashiraman? Hammasi joyida deyapman-ku. Mana ko'ryapsan, soppa sog'man. Bundan oshiq menga nima kerak, bolam? Aniqmi? Qudrat, nima otangga ishonmaysanmi? Nimaga seni aldayman, bolam? Hammasi joyida dedim-ku. Ol ovqating deya sovib qoladi. Ovozini o'zgartirib gapirdi dedingizmi? Ha. Menga qo'ng'iroq qilgan odamning ovozi xuddi robotning ovoziga o'xshaydi. Go'yo robot bilan gaplashgandek bo'ldim. Tushunarli. Menimcha Maftuna opa bilan nevarangizni o'g'irlagan odam sizga begona emas. Ovozdan tanib qolishingizdan qo'rqayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ovozini o'zgartirgan. Amaki, menga telefoningizni berib turing. Nima qilasan? Kerak. Xo'p desiz, telefoningizga suhbatni yozib oladigan programmani yoqib qo'yaman. Mayli. O'sha odam yana sizga qo'ng'iroq qiladi. Telefon esa ikkalangizning suhbatingizni yozib oladi. Keyinchi? Menga o'sha odamning ovozi kerak. Mana, tayyor.
Oyi. Oyijon. Menga yordam bering. Oyi. Oyi. Astagfirullah. Maftuna. Nimani eshitding? Odamlar nima deyishyapti? Keliniz nevarangizni olib qochib ketganini gapirishyapti. Nima? Faqat shumi? Bu yerda yana nimadir bor. Yana yolg'on gapiryapsan. Sen hech qachon meni o'ylab qayg'urmagansan. Yuragingda alaming bor. O'sha alam seni meni uyimga boshlab kelgan. Adashyapsiz, aka. Ezilib ado bo'lganimni ko'rsang, ko'ngling joyiga tushadi sen. G'aflatda qolganimni eshitib, uyingda o'tira olmay yugurib kelgansan. Xovring bosildimi? Maftun uydan qochib ketmagan. Menimcha uni kimdir olib qochib ketgan. Opa, oyim hech qayerda yo'qlar. Xonalarni qaradinglarmi? Ha, qaradik. Hech qayerda yo'q. Ko'cha kelgan kimlari ham yo'q. Opa, ertalabdan qayoqqa ketgan bo'lishlari mumkin. Bilmadim, bilmadim, bilmadim. Zumrad opam biladi oyim qayerga ketganlarini. Bu nima degani? Men qayerdan bilarkanman, Zebo? Siz bilasiz-ku, opa? Kecha oyim yonida qayerga qo'ng'iroq qildingiz? Samarqandganmi? Yo'q. Siz Maftuna opani do'konga qo'ng'iroq qildingiz. Nilufar opa bilan gaplashdingiz. Yana qanaqa Nilufar opa? Oyim Maftuna opa bilan gaplashmoqchiman deganlar uchun Nilufar opani telefoniga qo'ng'iroq qildingiz, shunaqami? Ovozdan tanidim, opa. To'g'rimi, Zubayda opa? Nega ko'zlaringizni olib qochyapsiz? Zumrad opam Nilufar opa bilan gaplashganda yonida turgandingiz-ku? Zebo! Nima Zebo? Aslida Maftuna opam Samarqandga ketmagan. Agar opamni qayerdaligini aytmasanglar, hoziroq militsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Xo'sh, aytasizlarmi yo'qmi? Shunaqami? Mayli, o'zingizlar bilasizlar. Shoshma.
senga hammasini aytamiz. Faqat bu gaplardan oyim xabardor bo'lmasin. Xo'p, gapiring. Ke. Aytib beramiz. O'tir. Xo'sh. Ya bismillah. Assalomu alaykum, quda. Va alaykum assalom. Siz bu yerden ne kılıyorsunuz? Maftunanı körgeni kegendim. Siz kilinim ertelepten kiyapsız. Tinçlik mi? Kuda. Menden yaşırmay. Doğrusunu aytayım. Maftuna qayırdı. Aytmadingiz opa. Aytganim bilan qo'lingdan nima kelardi? Maftuna opam bilan Akmaljonni o'g'rilarning qo'lidan qutqararmiding? Kerak bo'lsa, qutqarardim. Sho'lik opajonim, bechora Akmaljon. Bas qil. Uvlash bilan opamga yordam bera olmaysan. Unda nima qildingiz opa? Qachon opamni qo'yib yuborishar ekan deb qo'l qo'yishtirib o'tirmaymiz-u? O'ylaylar qizlar, o'ylaylar. Lekin bu gap oyim quloqiga yetib bormasin. Eshitsalar adoy tomon bo'ladilar. Oyim ertalabdan qayoqqa ketgan bo'lishlari mumkin. Maftuna opam uyiga ketgan bo'lsalar-chi? Maftuna opam uyida nima qiladi? Kecha tunda o'y surib o'tirgan ekanlar. Uxlamaysizmi deb so'rasam, Zumrad opa mendan nimadir yashiryapti dedilar. Opa, sizlarni yolg'oningizga oyim ishonmadilar. Bo'ldi, yig'lamagin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Maftuna opamni qayerdaligini so'rash uchun Shokir makini uyiga ketgan bo'lishi mumkin. Thank you.
Assalomu alaykum oyi. Xayrli kun. Va alaykum assalom. O'zingizga ham xayrli kun. Zumrad bilan gaplashdingmi? Maftuna topilibdimi? Topilmayapti. Sen nima deb o'ylaysan? Maftuna Akmaljonni olib uydan qochib ketgan bo'lishi mumkinmi? Yo'q, bu gapga ishonmayman. To'g'ri qilasan. Chunki bu yerda boshqa ish borga o'xshaydi. Yana qanaqa ish? Maftuna bilan Akmaljonni o'g'irlab ketishganiga gumonim bor. Qayerdan oldingiz bu gaplarni, oyi? Ularni o'g'irlash kimga ham kerak bo'lib qoldi? O'g'lim, tog'ayni dushmanlari ko'p. Pulmi, boshqa narsami undirish uchun shu ishni qilgan bo'lishi mumkin. Yana ham bu meni bir taxminim. Aytgancha Iskandar tog'ingdan xabar oldingmi? Ishlarim bilan bo'lib vaqt topolmadim. Bugun albatta o'taman. Bo'pti. Qo'ng'iroq qilib esingga solib qo'yaman. Ishqilib Maftuna Esanomoviga qaytsin. Yo'qsa to'yni orqaga surishga majbur bo'lamiz. Dada. Dada, ko'rdingizmi? Nonushta. Ha, o'g'lim, hammomda edim. Yuz qo'limni yuvyapman. Nonushta tayyor, tezroq bo'ling. Xo'p, xo'p bo'ladi. Analiz natijalari ku?
Yığlama Rano. Yığbıla müşkülün olsan bulmaydı. Yığlap üyge kirsin. Ahvalini görüp kızların eziladı. Ular gihap olsan tutma. Ular obasını uğurlap getişkenini bilişken. Oyum ezilmasın deyişken. Uzları ezilip. Bu haberini menden yaşırışken. Dardin hasretini içinde yutrana. Yaratkenge iltica kıl. Kızını uğurlagen insanlar gel. Yaratkenden insaf sor. Rahım şavbat sor. Qaytishlarini kutib o'tiraveramizmi endi? Maftun opam uyiga borish kerak. U yoqqa bormagan bo'lsalar-chi? Borgan bo'lsalar-chi? Jimgina o'tirvermaymiz-ku. Qizlarim? Oyi, oyi. Keldingizmi? Keldingizmi? Nima qilib o'tiribsizlar? Ertalabdan qayerga yuborib keldingiz, oyi? Ha. Menmi? Kecha televizorda Toyn saharlab bir yerda yurishni juda ham foydasi bor ekan deb aytishdi. Shuning uchun biroz aylanib kelgandim, bolam. Bizga ham aytmabsiz-da, oyi? Birga aylanib kelardik. Shiringina uxlab yotgan ekansizlar, ayta olmadim. Nonushta qildinglarmi? Yo'q. Yo'q, oyi. Biz sizni kutayotgandik. Unda nonushta tayyorlanglar. Birgalashib choy ichamiz. Xo'p. Bo'la qolinglar, qizlarim. Bo'linglar. Oye? Ha? Keli? Hazır, bana. Git yapma. Şimdi... ...hamamız hem ıssıkcağımız bulam. Sağımız var. Keselimiz var. Her nersene... ...ihtiyatını kıp koyganımız yaş. Ne ham kettim? Sen kıyakkı. Ha bugün dersim yok degendin bulam. O'qituvchim qo'ng'iroq qildi. Bugun bormasam bo'lmas ekan. Dars bo'lar ekan. Kelini bilan nevarasini ham o'g'irlaydimi? Ustozni dushmanlari ham juda ko'p. Biznesda shunaqa voqealar ham uchrab turadi. O'sha Sarvar deganning ishimi bu? Dadangni eslaysanmi? Nima? Dadang bizni tashlab ketganida 13 yoshda eding. Agar uni uchratib qolsang, tanisammi? Aka. Men sizdan uzr so'ragani keldim. Nima?